O'zbekistondagi yirik internet nashrlari Kun.uz, Gazeta.uz va Podrobno.uz saytlari prezident administratsiyasi huzuridagi axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi rahbaridan ogohlantirish xatlari olgan. Nashrlar ushbu ogohlantirishni matbuot erkinligiga nisbatan bosim va eski davrning shamoli sifatida qabul qilishini bildirgan. Agentlik direktori Asadjon Hajjayev imzosi bilan 23 noyabr kuni yozilgan ogohlantirish maktubiga munosabatni ilk bo'lib Kun.uz nashri 25 noyabrda chop qildi. Asadjon Hajjayev Kun.uzni gaz-svet muammosini yozgani uchun ogohlantirdi. Tahririyat buni bosim o'tkazish deb hisoblaydi sarlavhali maqolada maktub nusxasi ham chop qilingan. Kun.uzning yozishicha joylardagi elektr energiyasi va tabiiy gaz bilan bog'liq muammolar haqida ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan qiziqarli va tanqidiy postlar jamlanib, Kun.uz saytida e'lon qilinishi ortidan Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi bosh direktori Asadjon Hajjayev tahririyatni noxolislikda ayblagan va jiddiy huquqiy oqibatlardan ogohlantirgan. Prezident Shavkat Mirziyoyevning sobiq matbuot kotibi Hajjayev Kun.uz saytida 22 noyabr kuni Xalqqa svet gaz bering ijtimoiy tarmoqlarda azaliy va og'riqli mavzu sarlavhasi asosida ijtimoiy tarmoqlarda bildirilgan fikrlar jamlangan materialga e'tiroz bildirgan. Agentlik Kun.uz saytini mavzuni bir tomonlama hissiyotga berilgan holda yoritishda va hukumat tomonidan gaz yetkazib berishda amalga oshirilgan qator islohotlarga atroflicha to'xtalmaganlikda ayblagan. Maktubda maqolada keltirilgan yozuvchi Ulug'bek Hamdamdan 21 asrda millatni gazsiz va chiroqsiz qoldirish jinoyat, kechirib bo'lmas jinoyat deya keltirilgan iqtibosga e'tiroz bildirilgan. Kun.uzning raddiyasida yozilishicha iqtibosda hukumat tilga olinmagan bo'lsa-da, Asadjon Hajjayev O'zbekiston hukumati aholiga nisbatan jinoyat sodir qilishda ayblangan deya xulosa bergan. Prezident huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi direktori Kun.uz sayti ko'lgusida bunday holatlar takrorlanmasligi yuzasidan zarur chora-tadbir ko'rmasa, uning davom etishi jiddiy huquqiy oqibatlarni keltirib chiqarishi haqida ogohlantirgan. Kun.uz tahririyati agentlik bosh direktorining ushbu xatini jurnalistik faoliyat erkinligiga bosim o'tkazish deb baholashini ma'lum qilgan. Bu xatti-harakatdan eski O'zbekistonning isi kelmoqda, desak yanglishmagan bo'lamiz. So'nggi paytlarda muammoni yaratgan mutasaddilar emas, uni ko'tarib chiqqan matbuot xodimlarini ayblash oddiy holga aylanib bormoqda, deyiladi maktubda. Kun.uz ortidan O'zbekistondagi yana ikki internet nashri, Gazeta.uz va Podrobno.uzlar prezident administratsiyasi huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi direktoridan shu ruhda ogohlantirish olganini yozib chiqdi. Bu ikki nashrga ogohlantirish 20 noyabr kuni yozilgan va saytlarni O'zbekistondagi COVID bemorlari soni borasida noto'g'ri ma'lumot berib jamoatchilikni chalg'itganlikda ayblagan. Ogohlantirish 17 noyabr kuni prezident matbuot xizmati xabari asosida yozilgan xabarlarga nisbatan yozilgan. Prezident matbuot xizmatining xabarida quyidagi matn mavjud. Bugungi kunda O'zbekiston bo'yicha 89 ta muassasada 17500 o'rin COVID-19 bilan kasallanganlar uchun ajratilgan. Hozirda ushbu o'rinlarda 6570 nafar bemor davolanmoqda. Gazeta.uz nashri Sog'liqni saqlash vazirligining o'sha kungi statistika ma'lumotiga e'tibor qaratgan. Vazirlik xabarida mamlakatda 2123 nafar, ya'ni prezident matbuot xizmati yozgan raqamdan qariyb 3 barobar kam koronavirus bemori davolanayotgani yozilgan. Internet nashri raqamlardagi ushbu farqqa e'tibor qaratgan. Xabarni e'lon qilishdan oldin tahririyat Sog'liqni saqlash vazirligiga munosabat so'rab murojaat qildi, lekin tezkor javob ololmadi, deyiladi Gazeta.uz maqolasida. Xabar e'lon qilingandan biroz vaqt o'tganidan so'ng Sog'liqni saqlash vazirligi ushbu holatga izoh berib, 6570 nafar bemor ichida ba'zi belgilari mavjud bo'lib, kasallikdan gumon qilingan, lekin virus tasdiqlanmagan, shuningdek pnevmoniyaga chalingan yoki unga ham gumon qilingan bemorlar borligini ma'lum qilgan. Gazeta.uz ushbu tushuntirishni ham o'z saytida e'lon qilgan. Prezident huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi Gazeta.uz va Podrobno.uzlarning ikki davlat idorasi xabaridagi tafovutni olib chiqishini hukumat tomonidan olib borilayotgan sa'y-harakatlarga nisbatan salbiy fikr-mulohazalar uyg'onishiga sabab bo'lishi mumkin deya baholagan. Gazeta.uz masalani bunday bayon qilishni bo'rttirish deb hisoblaydi. Ogohlantirish xatiga esa tahririyatni noqulay savollar berishni to'xtatishga majbur qilish bo'yicha keskin javob deb qaraydi, deya munosabat bildirgan tahririyat. Podrobno.uz sayti tahririyati ham Asadjon Hojayev tomonidan yozilgan ogohlantirish xatini
ommaviy axborot vositalariga bo'lgan bosim sifatida qabul qilishini ma'lum qilgan. Tahririyat agentlikni matbuotga bosim qilish o'rniga jurnalistlarning savollarini javobsiz qoldirayotgan yoki shunchaki quruq rasmiy javob bilan cheklanayotgan davlat idoralari matbuot xizmatlari bilan ishlashga chaqirgan. Gazeta O'z agentlikdan ogohlantirish olgan Kun O'z nashrini qo'llab-quvvatlashini va uning chaqiruvlariga qo'shilishini bildirgan. Karimov vafotidan so'ng hokimiyatga kelgan Shavkat Mirziyoyev davrida matbuot ancha erkinlashgan aytiladi. Mamlakatning so'z erkinligi bo'yicha xalqaro reytinglarda o'rni biroz yaxshilandi. Prezident Shavkat Mirziyoyevning o'zi baland minbarlardan bir necha marta so'z erkinligi bo'yicha ortga qaytilmasligini, amaldorlar bugunning talabi bilan yashashi kerakligini aytib chiqqan. O'zbekiston ochiq hozir, endi oldingidek yopib qo'yishga ilojimiz yo'q, chegaralarni yopmaymiz endi. Internet yopilmaydi. Ommaviy axborot vositalariga yana bir marta minnatdorchilik bildirmoqchiman. Ular bilan muloqot qilmagan rahbarlarning kelajagi bo'lmaydi. Katta sinovlardan o'tyapmiz. Bir xillar chidamayapti ommaviy axborot vositalarining savollariga, ommaviy axborot muhitini yaratishga, adolat ovozini eshitishga xohlamayapti. Lekin majbur bo'ladi yoki xayrlashamiz. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligining sobiq direktori Komil Allamjonov Kunuzning radiyasi chiqqanidan so'ng Twitterda "Eh, no comment" deya yozdi va og'zi yopilgan smaylik qo'ydi. Ko'pchilik Allamjonovning ushbu izohini Asadjon Xo'jayev maktubiga berilgan munosabat sifatida qabul qildi. Allamjonov rahbar bo'lgan vaqtda Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi bir necha marotaba jurnalistlar va so'z erkinligini himoya qilib bayonotlar chiqargandi. Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev tomonidan Kun.uz muxbirlari haqoratlanib, tahdid qilinganidan so'ng agentlik matbuot kotibi nomidan keskin bayonot berilgan. O'sha vaqtda agentlik matbuot kotibi bo'lgan Hikmatilla Boydillayev Xo'jayevning ogohlantirishi e'lon qilinganidan so'ng AOKdan o'z vaqtida ketganimga Xudoga shukr deb tweet yozdi. Fikr bildirganlar orasida nashrlarga bo'layotgan bosimlar mamlakat rahbariyatining siyosati emas, balki Asadjon Xo'jayevning shaxsiy tashabbusi bo'lishi mumkinligini yozganlar ham bor.